Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan texnologiya ta'limi praktikumi fanidan dars o'tamiz. Mavzumiz duradgorlikda ishlatiladigan yog'och turlari va xossalari. Bugungi kun shiori hunarni asrabon netkumdir oxir, olib tuproqqamu ketkumdir oxir. Alisher Navoiy. Darsimizda faollikni ta'minlash uchun quyidagi o'yinni o'ynab olamiz. Bu rasmlar ortida so'z qo'ysangiz, o'zbek xalq maqoli kelib chiqadi. Qani topishga urinib ko'ring. Har bitta rasmni o'rnida so'z qo'yamiz. Maqolni topdingizmi? Demak, birinchi rasmda bu mashaqqat ekanligini, ikkinchi qayda tog'. Maqolimizni kalitda do'lana. Menimcha maqolni topdingiz. Endi javobini ochamiz. Jon kuydirmasang jonona qayda, toqqa chiqmasang do'lona qayda. İşin maqsadi mahalliy daraxtlarni tuzilishini, xossalarini o'rganishimiz kerak. Yog'ochlardan nimalar yasash mumkinligini aniqlashimiz kerak, ya'ni xossalariga ko'ra. Daraxt xossalariga ko'ra buyum uchun mos bo'lgan yog'ochni tanlash va buyum tayyorlash. Uning uchun avval daraxtni xossalari bilan tanishib chiqamiz. Kerakli jihozlar. Mahalliy hududlarda o'sadigan daraxtlarni yog'och turlaridan namunalar olamiz. Yog'ochga mexanik ishlov beruvchi asboblar, randa, arra, iskana, jilvir qog'oz, o'sha biriktirish uchun mixlar, pardozlash asboblari va boshqalar kerak bo'ladi. Demak, daraxt ichida o'zak, po'stloq qismi, ustki qatlam, kambiy qatlami va yog'ochligi. Yog'och deb daraxt tanasi, butoqlari, novdalari va ildizlarining asosiy qismini hosil qiluvchi qismga aytiladi. Ya'ni biz aynan o'sha qismlardan foydalanib, duradgorlikda buyumlar tayyorlaymiz. Daraxtni yog'och hosil qiluvchi tanasi o'zak. Demak, yog'ochlik tola po'stloqdan iborat bo'ladi. Yog'och daraxtlarni suv, unga eriydigan mineral tuzlarini o'tkazuvchi murakkab to'qimalardan iborat bo'ladi. Bu to'qimalar tuproqqa ildizlar orqali olingan moddalarni, o'sha tuproqdan olingan moddalarni daraxt tanasi orqali barglarga hamda barglarda hosil bo'lgan moddalarni daraxtning boshqa o'sha qismlariga yetkazib beradi. Bargida o'sha quyosh nurlari ta'sirida, ya'ni xlorofil donachalar ta'sirida o'sha noorganik moddalar organik moddalarga aylantiriladi. Ya'ni fotosintez jarayoni yuzaga keladi. Demak, daraxt tanasining umumiy ko'rinishini qarab chiqamiz. Bunda uni ko'ndalang qismidan boshlaymiz. Demak, birinchisi o'zak, ikkinchisi o'zak nurlari, yadro, pokakli qatlami, lub qatlami, po'stloq osti, kambiy, yillik halqalar qismlaridan iborat. Bu ko'ndalang qism edi. Daraxt tanasining asosiy qismlari bundan tashqari barglardan, novdalardan, shoxchalardan, yillik o'sha yirik shoxlardan, tana va po'stloq ildiz qismlaridan iborat. Biz hamma yog'ochlarni ham ikki guruhga bo'lamiz, ya'ni bargining shakliga ko'ra nena bargli va yaproq bargli turlarga bo'linadi. Hozir quyida biz yaproq bargli daraxtlarni va nena bargli daraxtlarni rasmini ko'rib turibmiz. Oq qayin, qayrag'och, tog' teragi, zarang bular yaproq bargli daraxtlarga misol bo'ladi. Qora qayin, kedr, tillag'och yoki qarag'ay kabi daraxtlar nena bargli daraxtlar hisoblanadi. Yog'och turlari ular olinadigan daraxtlarga qarab farqlanadi albatta. Yog'ochni umuman daraxtlarni ko'rinishini biz qanday ajratib olamiz? Ularning bargiga qarab yoki tanasini tuzilishi, shoxlarini shakli va o'sha po'stlog'ini ranglariga qarab, mevalariga qarab, gullariga qarab ajratib olamiz. Har bir daraxtni o'sha yog'ochi bir-biriga nisbatan qattiq yumshoqligi, og'ir yengilligi, zichligi, turli ta'sirlarga chidamliligi, ishlov berishga qulayligi, ko'rinishi, rangi va boshqa belgilari bilan farqlanadi. Har qanday o'sib turgan daraxt 3 qismdan iborat bo'ladi: ildiz, tana, shoxlardan iborat bo'ladi. Ildiz daraxtni o'sish uchun eng kerakli bo'lgan asosiy qismi hisoblanadi.
Quyida qurilish va dorodgorlikda ishlatiladigan ba'zi bir nina bargli va yaproq bargli daraxtlarning turlari va ularning xossalari bilan tanishib chiqamiz. Qarag'ay. Ruscha nomi sosna. Qarag'ayning po'stlog'i qalin, to'q jigar rang. Yog'ochi oq qizg'ish rangli bo'ladi. To'g'ri qatlamli, yengil, puxta, simonali bo'ladi. Namga chidamli, yillik halqalari aniq ko'rinib turadi. Quyidagi rasmda qarag'ayning shoxchasi va onun şişkası tasvirlangan. Kundalan kesimi ve onun umumi ko'rinishi ko'rsatilgan. Sosnadan qurilishda xalq xo'jaligida keng foydalaniladi. O'sha ko'proq namga chidamli bo'lganligi uchun ko'p ishlatiladi. Sosnaning umumi ko'rinishi, ya'ni nina bargi va yog'ochining teksturasi ko'rsatilgan, yog'ochligini kundalan qirqima tasvirlangan. Mana ko'rib turibsiz, teks o'sha tolani yog'ochi yumshoq, yengil va ishlov berish ancha oson. Ya'ni kesish, aralash juda oson bo'ladi. Qora qarag'ay, ya'ni ruscha nomi yel deb ataladi. Aynan o'sha nina bargli daraxtlar turiga kiradi. Bu ham keng qo'llaniladi. Yog'ochi o'sha simonali birozgina yumshoq yog'och. Oq qarag'ay ruscha nomi pexta deb ataladi. Oq qarag'ay po'stlog'i yupqa, silliq, kulrang tovlanadi. Yog'ochi oqish bilinar bilinmas o'sha qoramtir dog'lari bo'ladi. Yumshoq, yengil bo'lib, oson ishlov beriladi. Ya'ni kesish, aralash oson yog'ochini. Unda ko'pincha qog'oz sanoatida ishlatiladi uni yog'ochi. Ya'ni o'sha qog'oz tayyorlashda keng qo'llaniladi. Eman, ruscha nomi dub. Yog'ochi to'q jigar rangli, yillik halqalari aniq bilinadi. Chiroyli tabiiy gulga ega, ya'ni teksturaga ega, yillik tolari, yirik tolari bo'ladi. Mexanikaviy xossalari juda yuqori, ishlash qiyin, zichligi katta, suvga chidamli, namga chidamli bo'lgan, juda ham pardozlash oson bo'lgan, yaxshi pardozlanadigan daraxt. Eman daraxtidan yog'ochi namlikka chidamli bo'lganligi uchun undan yer osti o'sha qurilishini inshootlarida foydalaniladi. Mebellarni fanerlashda, mebel korxonalarida juda ham keng qimmatbaho material hisoblanadi, keng ishlatiladi. Parket, yog'och mixlar, egri shakldagi detallarni tayyorlashda eman juda ham qo'l keladi. Oq qayin, beryoza ruscha nomi. Qayinning po'stlog'i oqish, uncha qalin bo'lmaydi. Keksa qayin daraxtlarining po'stlog'i palaqsa-palaqsa bo'lib yorilgan bo'ladi, ya'ni oq rangda po'stlog'i. Yog'ochi qattiq, demak, qiyin ishlanadigan bo'ladi, shuning uchun oqish tusli, yillik halqalari sal-pal bilinar-bilinmas ko'rinib turadi. Namga chidamsiz, yaxshi pardozlanadi, bo'yoqni yaxshi oladi o'ziga. Oq qayin yog'ochi faner ishlab chiqarishda keng ishlatiladi. Undan oddiy mebellar, egri chiziqli yog'och detallar tayyorlanadi. Qayindan ochiqda namga saqlanadigan buyumlar tayyorlanadi. Qora qayin, ruscha nomi bu. Qora qayin sarg'ish, qizg'imtir tovlanadigan oqish tusli. Radial qirqimi bo'yicha chiroyli tabiiy gullar. Namga chidamsiz, qattiq qovushqoq yog'ochdir. Shuning uchun undan egib ishlanadigan mebellar, randalangan fanerlar, chizmachilik asboblari tayyorlanadi. Mashinasozlik sanoatida ham keng ishlatiladi. Qora qayindan ro'zg'or buyumlari: juva, chekich, nontaxta, yog'och idish tovoqlari, bochkalar, randa va etikdo'zlik qoliplari tayyorlanadi. Archa, ruscha nomi yolka. Daraxtning po'stlog'i qalin, qoramtir, kul rangli bo'lib, yog'ochi serbutoq bo'lganligi uchun ishlash qiyin. Mayin qatlamli bo'lganligi uchun o'zak nurlari ko'rinmaydi. Kam smolali. Nam ta'siriga chidamsiz. Archa qurilishda sellyuloza qog'oz sanoatida, oddiy mebellar tayyorlashda, taralar tayyorlashda ishlatiladi. Tilag'och. Ruscha nomi lisvinnitsa. Tilag'ochning po'stlog'i qalin, qoramtir, sarg'ish rangli bo'ladi. Yog'ochi mayin qatlamli, yillik halqalari aniq bilinadigan. Qizg'ish jigar rangli bo'ladi. Qarag'ayga qaraganda anchagina puxta bo'ladi.
ortiqcha sumalali bo'lganligi uchun ishlash qiyin. Uni gidrotexnika inshootlarida, yer osti qurilishlarida, shpal tayyorlashda foydalaniladi. Qurilish va vagonsozlikda eman yog'ochini o'rnida foydalansa bo'ladi. Gedrning po'slog'i qalin, chatnagan, qo'ng'ir tusli bo'ladi. Yog'ochi yengil, yumshoq, oson ishlanadigan, rangi va tabiiy guli chiroyli. Yillik halqalari barcha qirqimlarda aniq ko'rinib turadi. Undan qurilishda, duradgorlikda, qarag'ay va archa bilan bir qatorda foydalaniladi va undan qalam tayyorlashda ham foydalaniladi. Yuqorida biz asosan nina bargli daraxtlar bilan tanishdik va ularni xususiyatlari, xossalari haqida gapirdik. Lekin ularni bir-biridan farqini ajratib olish ba'zan mushkul bo'lib qoladi. Shuning uchun quyidagi rasmda uni nina bargi va shishkasini taqqoslab chiqamiz. Chap tomonda tilag'och, uni nina bargi va shishkasi tasvirlangan. Qarag'ay, qora qarag'ay, qora qarag'ayning boshqa turi, kedr shishkasi va nina bargi, oq qarag'ay. O'ng tarafda esa qarag'ay daraxtining umumiy ko'rinishi va uni shishkasi, qarag'ay, tilag'och, oq qarag'ay, kedr daraxtlarida nina bargi va shishkasi tasvirlangan. Zirk. Ruscha nomi olxa. Qora zirkning po'slog'i qoramtir tusli, qalin, chatnagan bo'ladi. Oq zirkning po'slog'i tiniq va silliq bo'ladi. Yog'ochi oqish, ochiq havoda tez qizarib ketadi. Tez quriydi. Yumshoq, yengil bo'ladi. Oson ishlanadi, namga chidamli, yillik halqalari aniq bilinib turadi. Zirk yog'och bo'yoqlarini yaxshi oladi. Uni qizil yog'och yoki yong'oq beysi va tezob bilan zarangga o'xshatib ishlash oson. Zirkning katta kamchiligi uni tezda qurt yeb qo'yadi. Undan arzon mebellar, faner va taralar tayyorlanadi. Arg'von. Arg'von qalin po'sloqli, yog'ochi yumshoq, yengil, oqish tusli bo'lib, yillik halqalari aniq bilinmaydi. Kesish yo'li bilan oson ishlanadi. Kam chatnaydi, toblanmaydi. Undan chizmachilik taxtalari, quyish korxonalarida modellar, o'yinchoqlar, qalam tayyorlanadi. Yog'ochi hidsiz bo'lganligi uchun undan yog'och idishlar, qoshiq va bochkalar tayyorlashda foydalaniladi. Arg'von bahorda birinchi bo'lib ochilib, juda chiroyli gullaganligi uchun ham manzarali daraxt sifatida ekiladi. Chinor daraxtining po'slog'i qizg'ish sariq tusli, silliq, yupqa bo'ladi. Keksa chinorlarda esa tanasini pastki qismida qisman chatnog'i bo'ladi. Yog'ochi pishiq, puxta, qattiq, ishlash ancha qiyin. Qizg'ish qoramtir rangli bo'ladi. Chiroyli tabiiy gulga ega. Yaxshi pardozlanadi. Undan randalangan fanerlar, qimmatbaho mebellar tayyorlanadi. Zarang, ruscha nomi tilyon. Zarang yog'ochi oqish yoki qoramtir qizg'ish rangli bo'lib, zichligi yuqori, puxta, mexanikaviy xossalari jihatidan emandan ustun turadi. Yaxshi pardozlanadi, tabiiy guli juda chiroyli bo'lganligi uchun ko'p qo'llaniladi. Yillik halqalari salpal bilinadi. Undan randalangan fanerlar, qimmatbaho mebellar tayyorlanadi. Mashinasozlik korxonalarida ishlatiladi. Zarang yog'ochi boshqa yog'ochlardan qush ko'zi deb ataluvchi juda chiroyli tabiiy guli bilan ajralib turadi. Duradgorlikda mahalliy sharoitda yetishtirilgan terak, tol, qayrag'och hamda mevali daraxtlar ham foydalaniladi. Terak, ruscha nomi topol. Toldoshlar oilasiga mansub bo'lgan daraxt turkumi. To'roncha oq terak, qora terak degan kenja turkum. 115 dan ortiq turi bor. Bo'yi 50-60 metr. Diametri 1-1,5 metr. Tanasi tik o'sadi. Shox shabbalari tuxum simon, piramida simon, keng oval simon bo'lishi mumkin. Po'slog'i yoshiga qarab har xil bo'lishi mumkin. 1 yillik navzalarning po'slog'i kulrang, qo'ng'ir, kulrang va ochiq sariq bo'lishi mumkin. Tanasini po'slog'i qo'ng'ir kulrang, katta yoshdagilarda bo'ylamasiga yoriqlari bo'ladi. Barglari bandli, ketma-ket barg plastinkasi yaxlit yoki
panjali, chiziqli lentasimon bo'lishi mumkin. Buyraksimon, romsimon va hokazo ko'rinishlarda bo'ladi. Tog' teragi, ruscha nomi osina deb ataladi. Bu ham aynan o'sha toldoshlar oilasiga kiradi. Barg cheti o'sha kesik tishli yoki yaxlit bo'lishi mumkin. Bunda shamol va o'sha suv yordamida urug'lari tarqaladi. Urug'i ham tuproqqa tez unib chiqadi, qalamchasidan yaxshi ko'karib chiqadi. Baqa terak va mirza terak kabi turlari bor. Ular bir-biridan tana va shoxlarini tuzilishi bilan farq qiladi. Baqa terakning po'stlog'i oq, ko'kish rangli, silliq bo'ladi. Tanasining pastki qismi da o'sha chatnog'i bo'ladi. Ser shox, tanasi uncha to'g'ri bo'lmaydi, ya'ni to'g'ri o'smaydi. Yog'ochi oqish tusli bo'ladi, pishiq, puxta. Ishlash ancha qiyin bo'lgan daraxt. Mirza terak po'stlog'i sarg'ish, silliq, chatnashi kamroq bo'ladi. Tanasi to'g'ri o'sadi bunda. Baqa terakka nisbatan kam shoxli bo'ladi. Unda yaxshi sifatli xoda tayyorlash mumkin. Yog'ochi oqish tusli, namga chidamsiz. Baqa terak va mirza terak yog'ochi asosan qurilish materiali hisoblanadi. Bizda ko'pincha qurilishda ishlatiladi. Baqa terak yog'ochidan duradgorlik buyumlari tayyorlashda ham foydalansa bo'ladi. Ko'k terak, sho'r terak, chinni terak kabi turlari bor. Toldoshlar oilasiga mansub daraxt. Bo'yi 35-40 metrni tashkil qiladi. Keng shox shabbali, barglari yirik, o'sha yirtiq bo'ladi. 3-5-7 burchakli bo'ladi. O'rta Osiyo, G'arbiy Yevropa, O'rta Dengiz va Eronda ko'p uchraydi. Ko'k terak qalamcha va ildiz bachkisidan ko'p tarqaladi. Manzarali o'simlik sifatida ekiladi yoki bo'lmasa yog'ochi duradgorlikda ishlatsa bo'ladi. Tol. Ruscha nomi Eva. Toldoshlarga mansub turkum. 300 turi ma'lum. Asosan mo'tadil mintaqalarda tarqalgan. O'zbekistonda 120 turi bor. Daraxt bo'ta va chala bo'talardan iborat bo'lgan daraxt. Daraxtlardan tanasi yo'g'on, po'sti dag'al, yoriqlari bor. Monopodial shoxlangan, shoxshabbasi keng piramidasimon. Ayrim turlari yerga enkayib o'sib, majnuntolni aytish mumkin. Navdasi qisqa, po'stlog'i silliq va g'adir-budir bo'lgan daraxt. Tol turli vaqtlarda, ba'zilari barg yozilguncha, boshqalari bargi yozilib bo'lgandan keyin yoki bargi yozilishi bilan bir vaqtda gullaydi. Endi tolni biz ko'pincha manzarali daraxt sifatida ekamiz va o'sha yog'ochligidan duradgorlikda ham foydalansa bo'ladi. Shumtol, yasin. Shumtol yog'ochi oq, qizg'ish rangli, puxta pishiq, egiluvchan bo'lib, ishlash ancha qiyin, lekin silliq randalanadi va yaxshi pardozlanadi. Bog'langan holda yaxshi egiladi, ya'ni elak tayyorlashda ishlatsa bo'ladi. Mayin tolali, yillik halqalari aniq ko'rinib turadi. Tabiiy guli juda chiroyli. Shumtol yog'och mebel sanoatida, faner tayyorlashda, kema sozlikda, vagon sozlikda, samolyot sozlik korxonalarida ishlatiladi. Qayrag'och, ruscha nomi Vias. Tuzilishi jihatidan emanga o'xshash, yirik tolali, pishiq puxta, qattiq, zichligi yuqori, chayir, egiluvchan, ishlash qiyin bo'lgan qoramtir tusli yog'ochdir. Undan yog'och vintlar, yog'och tirnoqlar, turli xil dastalar, g'ildirak qismlari, gubchaklar tayyorlanadi. Qayrag'ochning tabiiy guli chiroyli bo'lganligi uchun undan sanoatda shpon tayyorlashda foydalaniladi. Yong'oq. Yong'oq daraxtining po'stlog'i ko'kimtar, qalin, silliq. Keksa yong'oq daraxtlarida tanasini pastki qismida po'stlog'ini chatnog'i bo'ladi. Yog'ochi qoramtir rangli, puxta pishiq, qattiq, ishlash qiyin, tabiiy guli juda chiroyli, yaxshi pardozlanadi. Undan randalangan fanerlar, qimmatbaho mebellar tayyorlanadi. O'ymakorlikda, pardozlashda foydalaniladi. Nok. Ruscha nomi grusha. Nok daraxtining po'stlog'i qoramtir.
yetarli darajada qalin, chatnagan bo'ladi. Yog'ochi to'q jigarrangli, qattiq, mo'rt bo'ladi. Yillik halqalari sal-pal bilinadi. Uni tabiiy guli juda chiroyli bo'lib, undan randalangan fanerlar, qimmatbaho mebellar tayyorlashda, pardozlashda foydalaniladi. Tut. Tut daraxti Mortis, tutdoshlar oilasiga mansub. 24 turi ma'lum. Sharq, janubiy sharq, janubiy Osiyo, Xitoy, O'rta Osiyo, Zakavkaziya, Moldaviya, Ukraina va boshqa joylarda tarqalgan. O'rta Osiyo jumladan O'zbekistonda 5 turi: oq tut, sershoq tut, Kagayama tuti, ipak qor tuti va qora tut o'sadi. Tut tez o'sadi. Qurg'oqchilik va sovuqqa juda chidamli, shox shabbalari zich, keng yumaloq, oval va piramida shaklida. Bo'yi 20-25 metr. Yog'ochligi 1,5 metr. Igri bugri, masalan, ilon tut va pastga qarab o'sadigan majnun tut turlari ham bor. Tut daraxti 300-500 yil umr ko'radi, ya'ni yashaydi. Tut yog'ochligi sarg'ish oq rangda bo'ladi va duradgorlikda yoki bo'lmasa yog'och idishlar tayyorlashda ham foydalansa bo'ladi. Turli oshxona buyumlarini tayyorlashda juka, ya'ni ruscha nomi lipa deb ataladigan daraxt turidan ham foydalansa bo'ladi. Bundan tashqari olxa daraxti ham yog'ochi juda ham yaxshi, ya'ni sifat jihatidan juda yaxshi yog'och hisoblanadi. Kashtan daraxtlari asosan o'sha manzarali daraxt sifatida ekiladi va uni yog'ochlaridan ham duradgorlikda keng foydalansa bo'ladi. Topshiriq beriladi endi sizlarga. Bu qaysi daraxt bargi ekanligini topishlaringiz kerak. Bu yerda mana nechta so'zdan harfdan iborat ekanligi so'zni ko'rsatilgan va siz hozir o'tilgan mavzuni takrorlash sifatida mana shu daraxt barglarini nomlarini yozishingiz kerak bo'ladi. Demak, vaqt ketdi. Agarda siz quyidagi shaklda javoblar yozgan bo'lsangiz, demak, sizning javobingiz to'g'ri. Birinchisi oq akatsiya, kerak. Ikkinchisi, uchinchisi eman, to'rtinchi bargimiz zarang, beshinchi kashtan daraxtining bargi va oltinchisi qayrag'och. Ikkinchi topshiriq. Chizmada ko'rsatilgan daraxtning qismlarini yozing va daraxtni bo'yang. Demak, siz hurmatli talabalar, topshiriqni quyidagicha bajargan bo'lsangiz, demak, to'g'ri. Birinchi, daraxtning umumiy ko'rinishi. Ikkinchi, yaproq barglari. Uchinchi, novda. To'rtinchi, shoxchalar. Besh, yirik shoxlar. Olti, tanasi. Yetti, po'stloq qismi va sakkiz, ildiz qismlardan iborat. Yana bir topshiriq beramiz. Endi sizlarga amaliy topshiriq beramiz. Mana bu yog'och turlarini o'rgandik, yog'ochlarning xususiyatlarini o'rgandik. Yog'ochning mustahkamligi, qattiqligi, yumshoqligi, rangi, hidi, teksturasini hisobga olgan holda kitob qo'yish uchun moslama tayyorlash kerak bo'ladi. Demak, buning uchun siz texnologik xarita chizasiz. Menda hozir kitob qo'yigich o'sha moslamani sizlarga tavsiya etiladigan varianti bor. Kitob qo'yish uchun moslamani ba'zi o'lchamlarini keltirdim. Masalan, diametri 200 mm. Qo'yish yuzasi to'rtburchagini eni va bo'yi 250 300 mm. Hurmatli talabalar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Yangi darslarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'lingizlar.